hogy Timpli Strings, Timi Timpli Strings, hanem bu Judim Ajoy funkciyalardan biri, yani o'sha stringlarni hajmini kengaytirish yoki o'zgaruvchilar bilan ishlatilganda ishlatish bizga juda yaxshi imkoniyat yaratadi. Demak, bu o'sha string interpolation deymiz, ya'ni bir string ikkinchi stringga qo'shishda foydalaniladigan o'sha tushunchamiz bu string interpolation deb nomlanadi. Ya'ni ko'paytirish yoki qo'shish degan ma'noni anglatadi. Demak, buning uchun template string degan narsa yaratildi. Demak, bu template stringimiz bracket bilan boshlanadi. Backtick, demak, orqaga ko'radigan bo'lsangiz, o'sha esc buttonimizda chap tomonda eng yuqoridagi buttonda pastki qismida joylashgan backtick knopkamiz bor. Ya'ni belgiga qaraydigan bo'lsangiz, o'sha chap tomonga qaragan knopka. Endi biz o'sha quotation mark apostrofni o'rniga, demak, backtickdan foydalanar ekamiz. Aytadigan bo'lsak, endi buni nomiga const. Const admin. Okay. Admin is admin is keyin aytadigan bo'lsak, bizda bitta o'zgaruvchi bo'lishi mumkin. Hozircha aytadigan bo'lsak, Alisher. Const message. Demak, qanaqadir message chiqarishimiz kerak. Const uzr. Admin plus name deymiz. Console log message. Ko'radigan bo'lsak, bizda qiymatimiz chiqdi, faqat nimalar bor? Bir qancha xatoliklar bor. Endi bu bo'lmasa o'rtasiga nima qo'yishimiz kerak edi? Bo'mbo'sh space qo'yishimiz kerak edi. Demak, shunday qilsak to'g'ri chiqadi. Endi bu mana bu go'sh 2 ta bo'lsa yaxshi, agar 3 ta, 4 ta bo'lsa endi aytadigan bo'lsak, mana shuncha narsa bo'lsa nima qilasiz? Buning uchun ko'rdingiz, plyusimiz ham ko'p, o'rtaga yana qo'shimcha narsalar berishdi. Bu juda ham charchoqli bo'lishi mumkin, odam asabni o'ynaydigan bo'lishi mumkin. Demak, buning uchun aytdik, ES6da yangi tushuncha kiritilgan. Demak, bu nima ekan? Template. Backtick deb qo'yamiz, qo'shtirnoqda yoki apostrof o'rniga. Demak, messajni aytib o'tishimiz mumkin. Salom, foydalanuvchi nuqta. Keyin endi o'zgaruvchilardan yoki JavaScript koddan foydalanish uchun dollar belgisi hamda ikkita curly brace, demak, figurali qavsdan foydalanamiz. Buning ichiga istalgan o'sha JavaScript kodimizni berishimiz mumkin. Misol uchun qanaqadir arifmetika amal. Ko'rasizmi? Yoki minus space chiqdi. Yoki o'zgaruvchini berishimiz mumkin. Admin. Ko'radigan bo'lsak, nima bo'ldi? Kodimiz bu yerda juda ham yaxshi ishlayapti. Biz buni o'rtasiga hech qanaqa plus yoki boshqa narsa ishlatmadik. Qanday mana bu stringingiz yozilgan bo'lsa, mana shu ko'rinishda qiymatimiz chiqqanligini ko'ruvchimiz mumkin. Demak, bu yerda o'sha boshqa bosh og'riqlarsiz bemalol o'sha kodimizni bemalol chiqarishib o'tishimiz mumkin. Endi bu juda ham bizga qo'l keladi. Agar esingizda bo'lsa, o'sha DOM manipulyatsiya, ya'ni HTML'lar bilan ishlaganda for loop orqali nima qildik? Badiyga o'sha bir qancha li elementlarni qo'shib chiqdik. Shunda biz o'sha bitta o'zgaruvchi yaratib olib, uni o'sha plus qilib juda qiynaladi yaratishga. Demak, biz mana bu template string orqali bularni amalga oshirishimiz nima bo'ldi? Juda ham osonlashdi. Demak, bu ham o'sha bir katta bir yutuqlardan biri hisoblanadi. Xo'sh, hozircha bu darsimizga shu yetarli. Ko'rib turganingizdek, o'sha esingizda qolsin, mana bu backtickni o'sha ko'pchilik apostrof bilan ajratish almashtirib qo'yish mumkin, o'shancha hech bunga chalqimang. Keyin bundan tashqari buni yana bitta ustunlardan biri. Tak, mana bu holatda ham yozishimiz mumkin ekan. Farqi yo'q.
qurayotgan bo'lsak, agar multi string bo'ladigan bo'lsa, nima o'tadi bu? HTML'deki pre element bor, pre defined yoki pre formatted degan. Demak, mana shu ko'rinishda ham bo'lishi mumkin ekan. Agar buni o'rnida mana bo'lgandach, apostrof. Ko'rayotgan bo'lsak, nima bo'ldi bizda? Xatolikka uchradi. Unda o'sha bo'sh kataklar tashlay olmasak ham biz. Agar buni o'sha yangi qatorga tushirishimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, demak, mana bunga o'xshagan funksiyalardan foydalanib chiqardik. N degani o'sha new line ko'rinishida. Xo'sh, vektorimiz shu nafa yaxshi imkoniyatlarga ega. Hozircha shu, o'ylaymanki sizlarga bu yangi xususiyat yoqadi deb umiddaman.